eli yurtta topalan kasalxana soqqani sen bularga chalg'ima soqqani qil soqqani rostdir emas hech nayrang soyni soyga oqqani el dardi senga bayram soqqani qil soqqani senga ne naf iymondan savobu gunoh qani un kartishka yo'q nomdan soqqani qil soqqani seni dorixonang bor narx o'zingga yoqqani erga firon arbidol soqqani qil soqqani rang ajratma sen rangdan qora qani oqqani yet sarimsoqmi xirimmi soqqani qil soqqani o'qqa ham ur cho'qqa ur yiqilmoqqa choqqani osh pulini to'qqa ur soqqani qil soqqani orni tik iymonni tik bordir bir kun boqqani isiriq sot niqob sot soqqani qil soqqani karantin tugar hashpash qolar pulni oqqani gazni bos kirakash soqqani qil soqqani qaydan olay demaysan xalqing borku soqqani lek sen bu xalqdan emassan soqqani qil soqqani bordi bir kun xudoni senga ham bir boqqani soqqani qil soqqani.